Hammaga assalomu alaykum, xayrli kech. Tilaman YouTube'ga anchadan beri video rolik joylashtira olmadim. Ba'zi bir sabablarga ko'ra ishlarim ko'payib ketdi, o'zimning shaxsiy ishlarim bilan bo'lib vaqtim ozroq bo'lib qoldi. YouTube'ga ya'ni vaqt ajrata olmay qoldim. Bilaman, ikkita videomda Mo'min aka bilan video chiqaraman deb va'da berganman, lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra men video rolik yuklay olmadim. Lekin men Mo'min aka bilan ko'rishdim, gaplashdim. Biz ko'rishgandik ancha oldin, bundan adashmasam bir hafta oldin ko'rishib gaplashgan edik-ku. Lekin ayrim sabablarga ko'ra biz video rolik ola olmadik. Shuning uchun ming bor uzr. Lekin albatta bir kun kelib video joylashtiraman YouTube'ga Mo'min aka bilan. Xullas, hozir to'g'risini aytsam, ishdan qaytyapman, to'g'rirog'i ishdan uyga qaytyapman. Shuning uchun hozir mana shu Park Gorki yanadek va qarasam ancha bo'pti YouTube'ga video rolik joylashtirmaganimga. Ushbu video rolikdi, ya'ni tushuntirish video roligi desam ham bo'ladi. Sizlar bilan shunchaki ko'rishib, gaplashgim keldi. YouTube'dan ancha uzoqlashganim sezildi. Qo'limga ancha kamera ushlamaganim bilindi. Bu qisqacha, nima desa, qisqacha vlog, ya'ni hozirroq qisqacha vlog bo'ldi deb o'ylayman. Hozir kechqurun Park Gorkida aylandik, kechki sayr qildik. Ya'ni sizlar bilan hali adelna sizlarga obязательно bir kun kelib bu yerda. Hozir bilaman kamroq video rolik joylashtiraman. Bu yoqda adelna boshqa kuni ko'rsatishga qaror qildim. Ya'ni hozir emas, kunduzi va kechqurun kelishga. Ikkita video rolik joylashtiraman, ya'ni kunduzgi va kechki video. Shunda va kechqurun qanaqa bo'ladi? Chiroyli. Xullas, boshqa safar, boshqa kun Park Gorkini kunduzi va kechasi qanaqa chiroyli bo'lishini sizlar bilan albatta bir kun kelib bo'lishaman. Bu esa Park Gorkini kirish qismi orqamdagi. Ya'ni ko'rishingiz mumkin, ya'ni BDNXga o'xshab ketadi kirish qismi, lekin BDNXni ichkarisida bilsalaring 2-ta 3-ta katta zaniyasi bor va 2-ta katta fontani bor va dalish oxirida 2-ta samolyot, vertolyotlari shunaqa joylari bor edi. To'g'risi Park Gorkini hali oxirigacha borib ko'rmadim, sababi uyga vaqtliroq borishim kerak, shuning uchun oxirigacha ko'rmadim. Hozir birinchi fontangacha bordim. Xo'p, fontanni Instagramga joylashtirganman videosini. Hozir o'shani dalish qo'yib o'taman. Xo'p, mana Instagramdagi videoni ko'rib o'ttilaring, ya'ni 15 sekundlik video edi. Mana shunaqa fontan. Bir kun kelib obязательно Park Gorkini vlog tariqasida, ya'ni vlog yuklayman. Park Gorki to'g'risida ozroq ma'lumotga ega bo'lgan kunim vlog joylashtiraman albatta. Sizlar bilan mana shu yerda xayrlashib qolaman. Keyingi Park Gorkini albatta yarim soatlik yoki 20 minutlik video qilib joylashtiraman. Yarim soatlik ko'plik qilsa kerak, 18 yoki 20 minutlik video qilib joylashtiraman. Keyingi videoda ko'rishganda, ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qilasiz, salomat bo'linglar. Choylashamiz yoki gaplashamiz.